Bugün yollarda avtotransport vositalari son jihatdan oldingi yillarga qaraganda ancha ko'pligi piyodalarni yanada ehtiyotkor bo'lishga da'vat qiladi. Yo'l patrul xizmati inspektorlari haydovchi yoki piyodani to'xtatib hushyorlikka chorlagan holda qoidalarni tushuntirsa, ularga quloq solish o'rniga tanqid qilishni afzal ko'radiganlar ham anchagina. Biroq o'zingiz o'ylang, mana shunday holatlar yo'l harakati xavfsizligi xodimlarining emas, yo'llarda harakatlanayotgan piyodaning va ularning xatosi orqali, hatto haydovchining ham hayotini xavf ostida qoldirmaydimi? Hurmatli piyoda, hozir yo'lni belgilanmagan joyiga kesib o'tiribsiz-ku. Quloqingizda quloqchinam bor. Ishlamaydi. Yo, ishlamasam baribir ham quloqchim bor. Tovushni, transport vositasini signalini eshitmaysiz-ku. 15-20 metr yursangiz, tartibga solingan piyodalar yo'lakchasi bor. Bemalol shu yerda harakatlansangiz bo'ladi-ku. O'zingizni, hayotingizni xavf ostiga qo'yib turibsiz. Shunchalik targ'ibot ishlari olib boribmiz, tashviqot ishlari olib boribmiz. O'zingizga xulosa chiqarmadingizmi? Kechirdim, boshqa yurmayman. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 138-chi moddasi bor. Ya'ni yo'lni belgilanmagan joyini kesib o'tsangiz, belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Sizga ushbu ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 138-chi moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib turibmiz. E'tiborli bo'ling, bundan keyin yo'l harakati qoidalarini amal qiling. O'zingizning hayotingiz o'zingizga kerak. Oila a'zolaringiz bor, to'g'rimi? E'tiborli bo'ling. Tartibga solingan chorraha bor, to'g'rimi? Siz shunday deyapsiz. Endi o'zingiz hayotingiz kerak-ku. Hozir hayotingizni xavf ostiga qo'yib turibsiz. Shunchalik tushuntirib turibmiz, shunchalik red tadbirlari o'tirib turibmiz. Shunga xulosa chiqarmay turibdi ayrim fuqarolarimiz. Yo'lni belgilanmagan joyidan o'tganingiz uchun sizga belgilangan tartibda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda 138-chi moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling. Hurmatli piyoda, yo'lni belgilanmagan joyidan kesib o'tirsiz. Ha. 15-20 metr yursangiz, tartibga solingan chorraha bor, piyodalar yo'lakchasi bor, xavfsiz harakatlansangiz bo'ladi-ku. Endi shuni qisqaroq aytib turibmiz. Yo, to'g'ri, endi piyoda bo'lgandan keyin o'zingizning majburiyatingizni ham bajarishingiz kerak, hurmatli piyoda. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 138-chi moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Agarda bizning hatto harakatimizdan norozi bo'lsangiz, yuqori turuvchi organga murojaat etishingiz mumkin. Tushunib qildimmi? O'zingizning hayotingizni xavf ostiga qo'yib o'tmang axir. Hozirgi kunda piyodalar bilan bog'liq ko'plab yo'l transport hodisalari sodir bo'ldi. Yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi va quyi tizimlari xodimlarining istagi bitta. Haydovchi yu piyodalarning yo'llarda harakatlanish chog'ida qoidalarga to'liq rioya qilishlarini ta'minlash orqali viloyat hududida sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olish. Demak, siz ham yo'llarda yo'l harakati qoidalariga amal qilish orqali o'zingiz va o'zgalar hayotini asrashga hissangizni qo'shgan bo'lasiz.